umuman uxlamadim bugun kechasi bilan umuman uxlamadim bitta ham mijja qoqmadim yurib chiqdim joyimda aylanaverdim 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 uyqu umuman bo'lmadi degan shikoyatni eshitgansizlar yoki nimaga uxlamading bolam kechasi necha marta qarab qo'ysam uyg'og'iding qachon uxlading o'zi degan so'rovlarni eshitgansiz uyqusizlik insomniya qachon paydo bo'ladi va nima uchun insonlar uxlamaydi degan savolga bugun jadari tilda tushunarli tilda garmonlarni hisobga olib yoki yana og'ir mexanizmlarni hisobga olib kasalliklarni hisobga olib emas qisqa lo'nda oddiy tilda sizlarga tushuntirib beraman har bir inson o'zini hayotida har kuni uyqu uchun baza yig'adi uyqu bizni tanamizni ichidagi charchoqlarni chiqarib tashlaydi o'shanga ishlaydi tanani ichida shunaqa mexanizmlar ishlaydi sizni muskullaringizni ichidagi yig'ilib qolgan shlaklar sut kislotalari boshqalar chiqib ketadi qisqasi tanangiz восстановление bo'ladi восстановится qiladi ya'ni tiklanadi charchagan tana tiklanadi haligi aytaylik distruksiyaga uchragan hujayralar ana yerda muzda yiqilib tushdingiz tortilib ketdi anai muskullar tortilib ketdi an paylar o'sha joylar tiklanadi siz tanangizni tiklanishga qo'yib berasiz miya nima qiladi miya ham tiklanadi nimadan tiklanadi kecha kun davomida sizda yig'ilgan bazani arxivlaydi qanaqa ma'lumotlar bu insonni boshidan o'tdi kun davomida bu inson nimalarni boshidan o'tkazdi xulosa chiqaradi qaysini arxivga tashlaydi qaysini sizga eslatadi tush kabi qaysini sizga xavotir kabi tushizda ko'rsatib beradi qaysini uxlamasdan turib uyquga kirmaysan degan bir rejimga o'tadi demak har bir inson uyqusiga bir xalta bilan yig'indi bilan kirarkanki har bitta inson uyquda nimalarni arxivlash kerak tanasi nimalardan qutulishi kerak tayyorlab boradi mana aytaylik bitta insonni miyasi miyasi bugun tunda tunda unga kelgan ma'lumotlarni обработка qilmoqchi unga kelgan ma'lumotlarni tahlildan mulohazadan mushohadan o'tkazib qaysilarni zip qilib ya'ni e, lo'ndalab xulosa chiqarib ong ostiga tashamoqchi o'sha joyga mana bunaqa kayfiyat keldi bu insonni kayfiyati mana mana bunaqa kayfiyat keldi ya'ni ong ostiga qo'yib qo'ydiki hayot yaxshi hayot yaxshi halovat rejimini bosgin tanang ham tinchlangin e, degan rejim keldi mana bu gullar keldi mana gullar gullar bir ham chiroyli bir ham chiroyli bu insonni hayotida e, puli kechikdi oyligi kechikdi lekin u inson oilasi davrasida bitta da ovqat qilib yoki bir chiroyli gaplarni gaplashib halovatni huzuri halovatda yashadi o'g'li amerikaga ketsa ham qizi yaponiyaga borib kelsa ham yo'lda samolyot to'xtab qolib qorlar yog'sa ham bu inson mana shunaqa gullar taqdim qilib yaxshi gaplarni gapirib yashay oldi va o'sha e, e, tundagi e, bu insonni obraботка qiladigan kelgan ma'lumotlar mana mana bu yaxshi kayfiyat yaxshi fikrlar halovatli tasavvurlardan iborat mana moshina bir bir joylarga borish uydagi yaxshi muzikalar gullar qushlar degandaqa bu insonni miyasiga mana shunday rejimdagi ma'lumotlar keldi endi bu odam uyquga qanday ketadi tez uyquga ge ketadi e, e, ya'ni tana mana shu narsalarni tezroq ichkariga kirgizishni tezroq endi yana yangilanishni yosharishni miyasini ichiga mana shu kayfiyat bor yaxshi yashagin erta turasan erta kuch bilan turasan ertaga kuch bilan turganing sani yana yaxshi yashashingga ishga borishingga xizmat qiladi deb mana shu insonga kuch kuch mana insonga halovat huzur tanasiga esa shijoat keladi ertalab Shunday uyg'onadiki miya dam olgan tana dam olgan bugun tog'da ursa talqon qilib yuboradigan kuchi bor xursand ovqat kelyapti va hokazo endi boshqa bitta inson boshqa bitta inson aytaylik uyqu uchun mana bu e, ma'lumotlarni kun davomida yig'di xavotir qo'rquv qo'rqinchli fikrlar qo'rqinchli fikrlarda uzoq davomida uzoq payt davomida olib yurish xafa bo'lish ko'zidan yosh oqishi ko'zidan yosh oqishi tanada charchoq tana xuddi bir boks qilinganga o'xshab tana og'riyapti nimagadir tanani ichidagi har bitta organ jizillayapti urib ketyapti o'zini bildiryapti birdaniga jigari lo'qillab qolyapti o'sha tarafda nimadir osilib turganday bo'lyapti nimagadir unday bo'lyapti nimagadir bosh og'rib qolyapti va hokazo mana shu insonni endi uyquga tayyorlagan ma'lumotlari mahsulotlari mana bunaqa qo'rqinchli o'sha qo'rqinchni ichida mana shu inson mana qarang qilichdek qilichdek yozgisi ham kelmaydi mana bu nimani flamasterni qarang mana qilichdek qilichdek endi urishib chiqadi qo'rqinchli fikrlar bilan urishadi mana qilich turibdi qilich turibdi ya'ni urishga tayyor qo'rqinishga tayyor voy hozir qizimga bir narsa bo'lib qoladi voy hozir o'zimga bir narsa bo'lib qoladi voy oylik bermasa nima bo'lib qoladi voy mana bu narsani to'kib qo'yibdi mana bu narsani sindirib qo'yibdi mana bu narsa o'tib ketibdi mana bu narsa qotib ketibdi havo e, undan battar bo'larmish issiq yozda issiq bo'lib ketarmish chunki qishda rosa sovuq bo'lsa yozda undan battar bo'larmish undan keyin unday bo'larmish undan keyin bunaqa bo'larmish shunaqa bo'lib qolsachi nima bo'larmish endi mana bu insonni miyasini ichi faqat mana qoraliklarga to'lib ketdi qoraliklarga mana qilich nima qiladi qilich bu sizni tunda uyg'otadi bu odam uxlayolmaydi ozgina uxlab qolsa ham birdan uyg'onib ketaveradi qo'rqib seskanib uyg'onib ketd mana qilich -qil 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 turibdi bu odamni miyasini ichida fikrlari qilichdek -qil fikrlari qo'rqituvchi jonini oluvchi birdan nafas yetmaganday uyg'onishi mumkin va endi o'ylaysiz mana shunaqa joyga borishni xohlaydimi tana mana shuni ichiga kirishni xohlaydimi inson yo'q qochaveradi qochaveradi bu degani uyqu kelmaydi olib qochyapsiz o'zizni o'ziz yaratgan uyquga e, uyquni ichida nimalarni ichiga kiraman deb o'ziz yaratib qo'ygan qilichingizdan yig'ingizdan g'am kayfiyatingizdan o'ziz qochyapsiz ana shu o'zizni qochishingizni otini uyqusizlik deyiladi o'ziz qochyapsiz qochyapsiz kirginiz kelmayapti uyquga albatta ki kirmaysiz uyquga uyquni ichi dabdalayu uyquni ichi qo'rqinchliu hayotda qo'rqib kuni bilan yashadingiz kechqurun tunda ko'zingiz yumganda undan battar bo'ladi undan battar bo'ladi tana siqiladi uh, inson uh, xalovat huzuri bilan maza qilib yotmaydi g'ijimlanadi miya endi ana narsalarni sizga ko'rsatadi. Men nima qilaman bulari deydi miya nima qilaman dabdalayu bu dedi. qanday yashamoqchisan deydi bu fikrlarni oxiri e, bormi deydi yozda juda yam issiq bo'ladi degan fikring bor deydi Tarla yozga deydi yozda undan battar bo'lib ketsa deydi ellik gradus issiq bo'lib ketsa nima qilasan deydi ya'ni e, sizni fikrlaringiz mana shularni xulosalab sizga o'ziz bergan mahsulotingizdan o'zizga qo'rqinchli kiyim qo'rqinchli achki qo'rqinchli ovoz qo'rqinchli yuragingizga g'ashlik nimalar tayyorlab bichib tikib kiydirib qo'yadi tiki, qo. a shu kiyishga borasizmi albatta borish xohlamaydiku sog'lom tana sog'lom fikr ya'ni siz hali sog'lomsiz borish xohlamayapsizmi hali nimadir saqlanib qolgan tushuning siz tushuningki siz mana shuni yaratdingiz shuning uchun borishni xohlamayapti xavotirlanuvchi fikrlar xavotirlantiruvchi e, sizni qiynovchi e, qo'rqinchlar siz yaratgan kelajak obrazlari kelajakda haligi qilichlarni ushlab turibsiz e, nima e, issiq bo'larmush suv bo'lmasmiush e, u bo'larmush bu bo'larmish endi bu mana shu qo'rqinch tayyorlab qo'ygan qo'rqinch mahsulotizdan tikilgan yaratilgan paydo qilingan mahsulotni adı otini kuchsizlik kuchsizlikni boshqacha nomi kasal tana kasal kasal fikr kasal kayfiyat kasal kayfiyat nima kasal kayfiyat turdingiz hech kim ko'rgisi kelmaydi bolla aktiga ketyapti ko'rgis kelmaydi uh, mehmon kelarmish ko'rgis kelmaydi uh, bir narsa sotib olgisi kelmaydi bir mazza qilib choy tayyorlagisiz kelmaydi hech narsaga qiziqishim yo'q boshqa oxiri oh, bormi -ma. doktor mani uxlating qanaqa qilib man sizni uxlataman qanaqa qilib man sizni uxlataman alla aytamanmi menga dori yozib bering doktor ahob dori bilan sun'iy ravishda uxlaysiz miyangizga dori keladi sizni boshingizga shundoq o'tiradi dori aytadiki uxla deydi uxlaysiz keyin nima qilasiz keyin bu mahsulotinizni nima qilasiz to'qsongacha miyangizni ustiga mana buni qo'yib uxla deyolmaysizku dorini qo'yib qachondir o'ziz uxlashingizni tarbiyalashingiz kerakku qachongacha qochasiz uyqungizdan qochaverasiz uyqungizdan man ham sizni o'rningizda bo'lganda uyqudan qochardim sababi mana bu qilichni ichiga mana bu g'amni ichiga o'zi kuni bilan bo'lib o'tdi yana kechasi kirishni kim xohlaydi xohlamaysiz uxlashni xohlamaysiz ataylab emas xohlayman uxlashni ataylab emas lekin sizni ong ostingiz bunga kirishni xohlamaydi ko'rishni xohlamaydi bu g'am charchab ketdi chunki buni ichiga kirib o'zi kun davomida qiynaganda yana qiynalish kerak kun davomida qiynalgan miya yana qiynalishi kerak unga rohat kerak qayerdan topsin sizga vaqt beradi uxlama o'ylab ko'r deydi uxlama o'ylab siz endi uxlamasdan o'ylab ko'rmaysiz uxlamasdan yana o'zinizni ezasiz ne uxlamayapman ne uxlamayapman zemisa opaga soat ikkida yozib qo'yasiz zemisa opa haliham manda uyqu yo'q nima qilay qachon knopkangizni bosasiz qachon bu yomon fikrlardan to'xtaysiz qachon bu yomon xulosalardan kelajak obrazini yaratishdan yoki o'tmishdagi anavi qachondir siz bilan o'chakishgan ovsiningiz bilan qachondir sizni nohaq ishdan haydab yuborgan boshlig'ingiz bilan kurashishdan qachon to'xtaysiz to'xtang sizga javob beraman siz bugundan boshlab uxlaysiz Men javob beraman Men ishimga javob beraman bugun uxlaysiz uha siz manga javob bering qachon to'xtaysiz Mash yomon mahsulotni qilishdan to'xtang bugun knopkangizni bosing zemis opa aytdi mana shu mahsulotni bugun yaxshi qilaman ekan deb sun'iy ravishda sun'iy ravishda yaxshi biron narsani eslang mana siz mana bunaqasiz yo'q siz mana buga aylaning sun'iy ravishda agar bugun shuni bugun 30% o'ttiz foiz qilsangiz o'ttiz yaxshi uxlaysiz 30% ertaroq uxlaysiz va 30% foiz miyangiz charchoq miya tinmay tinmay o o'ylab chiqadi ishlamaydi to'xtamaydi miyam degan narsadan o'ttiz foiz qutulasiz ertaga yetmish foiz qutulasiz agar o'zingizni sun'iy ravishda biron narsadan yaxshi fikr yaxshi xulosa yaxshi xotira yaxshi kelajak yasaolsangiz yasolmayman ze yasolmayman meni urushsangiz ham mayli yomon odam desangiz ham mayli yasolmayman degan savolingizga javob sun'iy ravishda yasang qo'linizga ruchka olingda sun'iy ravishda shuni chizing sun'iy ravishda mana shunday bo'ladi deb sun'iy ravishda man sizga shunda ayta olamanki bugun uxlaysiz mazza qilib uxlaysiz bizga murojaat qiling uyqusizlik juda yam ko'p kasalliklarda bo'ladi hammasi ham men aytganchalik oson emas psixiatriyani ba'zi holatlaridagi uyqusizlik boshqa sxemalar bilan bog'liq nima bo'lgan taqdirda ham to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz zbnsa ahmedova psixiatr psixoterapevt mutaxassis va bizni youtube kanalida kuzating qo'ng'iroqchani bosing doktor zebinso nuqta uz sahifasi sizni doimiy hamkoringiz va hamrohingiz bo'lsin sog'lom hayotga sog'lom uyquga <coughs> qadam qo'ying biz bilan bo'ling psixomed klinikasi